yarim tunda bir kishining avtomashinasini o'g'irlab ketishibdi va 3 kun o'tgach qanday olib ketishgan bo'lsa, shunday keltirib qo'yishibdi. Mashinaning egasi borib qarasa, mashinasi joyida turibdi. Ishini ochib qarasa, haligi o'g'rilar bir xat qoldirib ketishibdi. Xatda shunday yozilgan ekan: Ming bor uzr. Yarim tunda ayolimni to'lg'oq tutib qoldi. Shuning uchun mashinangizni olib ketishga majbur bo'ldim. Qanday olib ketgan bo'lsam, shunday keltirib qo'ydim. Evaziga sizga 2 ta chipta keltirdim teatrga. Kenayam bilan o'tarsiz deb yozilgan ekan. Bo'lgan voqeani ayoliga so'zlab beribdi va er-xotin teatrga borishibdi. Mazza qilib 2 soat davomida spektakl ko'rishibdi. Va qaytib uylariga kelishsa, haligi avtomashinani o'g'irlab ketgan o'g'rilar ming afsuski uylarini o'marib ketishibdi.